Yozning jaziramasida ham, qishning salqin kunlarida ham uyingizda bir xil qulaylik bo'lishini xohlaysizmi? Tanishing, to'rt fasl bir xil qulaylikni taqdim etuvchi Premier Sereno konditsioneri. Full DC inverter kompressori quvvatni avtomatik boshqaradi, kamroq elektr sarflaydi, ovozsiz ishlaydi va haroratni doim barqaror saqlaydi. TEN sovuq kunlarda ham tez va qulay isitishni ta'minlaydi. R32 Freon ekologik, samarali va energiyani tejaydi. Golden Fin antikorrozion qoplama uzoq yillar davomida ishonchli himoyadir. iClean funksiyasi: ichki blok avtomatik tozalanadi, havo esa doim sof bo'lib qoladi. Dizayni esa har qanday interyerga mos. 140 dan 265 voltgacha Sereno konditsioneri barqaror ishlaydi va kompressoriga 10 yil kafolat beriladi. Va eng muhimi, Premier Sereno konditsioneri O'zbekistonda ishlab chiqarilgan. Premier hamyonbop texnika.